Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar. Bugun abi qo'ygandim, chegaradan kuzatib qo'ygandik. Bu yoqdan mana azamatlarga kelib kutib olib, olib ketdilar. O'zbekistonga qarab uju, hozir yo'lda ketyapti ular Qozog'istondan. To'g'ri Urganchgacha olib borib qo'yarlar, xudo xolasa, ular uni davomini ham tashlayman Urganch. Qana qilib bordilar O'zbekiston chegarasiga, nimalar bo'ldi? Qani sumkalar masalasida, endi hammada ikkita sumka bor edi. Normal, lekin og'irligi bor edi. Shu 40 kilocha bor edi, ha? Ikkita sumka 20 kilodan 40 kilocha sumka bor edi har bir kishida. Shu haqida ham aytib o'tadilar, xudo xolasa, men aytib qo'yganman, bizlarni bir chiroyli video qiling deganman, o'zlari videochi bo'lgan ekanda to'yga. To'ylarda videochilar degan hammasini qotirib qo'yaman dedilar-ku. Demak, Rostovdan ketadiganlar, xudo xolasa, ertaga bitta Rostovdan qaytib chiqamiz chegaraga. Yana ikkinchi mashinamiz kelyapti yo'lda chiqqan. Bugun ertaga kechqurungacha xudo xolasa Rostov Astraxan chegarasida bo'ladilar, Qozog'iston bilan Astraxanda. Yana kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Rostovdan murojaat qilib o'rasizlar, mana shu ekrandagi telefon raqamlarga do'stlar. Batafsil yana yangiliklar bo'lib qolsa, kanalda xabarni beraveraman do'stlar. Ishonchli taksi do'stlar, albatta hammalarimizni sog'-salomat, aldanmasdan ishonchli bo'lgan mana shunaqa taksi chaqirib o'tirsin.